Intellektual kameralar bo'yicha birinchi ma'lumot. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi situatsion markazda Urgut, Ishtixon tumanlari hamda Payariq tumanining Chelak shahrida jinoyatchilikka qarshi kurash bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqida viloyat hokimiga taqdimot qilindi. Unda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vaziri o'rinbosari Jamol Maqsudov boshchiligidagi vazirlikning mas'ul xodimlari ham ishtirok etishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, markaz faoliyat ko'rsatishini boshlagan vaqtda birinchi navbatda Samarqand shahrida video kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Bugungi kunga kelib kameralarning soni 294 tani tashkil etadi. 2021 yilning sentyabr oyida xalq deputatlari viloyat kengashi qarori bilan Urgut, Ishtixon tumanlari va Payariq tumanining Chelak shaharchasida 86 dona video kuzatuv kameralarini xarid qilish va o'rnatish uchun 2 milliard 828 million so'm mablag' ajratildi. Ularni tumanlarning eng gavjum joylariga o'rnatish ishlari o'tgan yilning oxirida boshlangan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Akram Halimovning ta'kidlashicha, ushbu hududlarda kamera joriy etilgandan buyon 4600dan ortiq huquqbuzarliklar qayd etilib, 2,5 milliard so'mga yaqin jarimalar belgilangan. Hozirgi kunga qadar qoidabuzarlar tomonidan 620 million so'mga yaqin mablag' undirilgan. Situatsion markazning zarur IT texnologiyalari nafaqat axborotlarni to'plash va qayta ishlash, balki olingan ma'lumotlar asosida maqbul qarorlar qabul qilish imkonini berishi ta'kidlandi. Viloyat hokimi mas'ullardan situatsion markaz faoliyati o'zini oqlayaptimi deb so'radi. Huquqbuzarliklar va jinoyatlar soni qanchaga kamaydi? O'rnatilgan kameralarni saqlash, ularni ta'mirlash va boshqalar kabi masalalar o'rtaga tashlandi. Shuningdek, rekonstruksiya ishlari olib borilayotgani sababli ishlamayotgan kameralar haqida ham so'z yuritildi. Hech bir kuzatuv moslamasi ishlamay qolmasligi kerak. Barcha shahar va tumanlardagi gavjum joylarda kecha-yu kunduz video yozuv olib borilishi juda muhim ekanligi bildirildi. Hamma joyda video kuzatuv mavjudligi haqida ogohlantiruvchi belgilar o'rnatilishi zarurligi. Bu kabi ishlardan asosiy maqsad jazolash yoki davlat g'aznasini to'ldirish emas, balkim fuqarolarni tartibga chaqirishdan iboratdir, dedi viloyat hokimi Erkinjon Turdimov. Samarqand viloyatida 1000 ta to'yxona bo'lsa, 100% bir oyning ichida mana shu kameraga ulanish kerak. Ikkinchi, gostinchalar, bozorlar, masjidlar, maktablar, institutlar, ishlab chiqarish katta-katta obyektlarning atroflari, zapravkalar. Endi har bitta qilayotgan taraflarda mana shu shunaqa kameralar ishlayotgan joylarga boyaq zinaklarni ko'paytiringlar, kamera ishlayapti degan yozuvlarni ko'paytiringlar. Odamlar kam ishtirapti ular. Odamlar bilsin. Ishtirapti olish uchun qilayotganimiz yo'q bu ishni. Pul yig'ish uchun bu ishni qilayotganimiz yo'q. Tartib bo'lsa degan mazmunda qilyapmiz. Tartib qoida bo'lsin deb.